Bloglar bilan ishlash turli yo'llari bor. O'zingiz bloglar bilan ishlashni bilsangiz, buni o'qib o'rgangan bo'lsangiz, e'tibor qarating, zapis kurslarda emas, jonli kurslarda. O'qib o'rgangan bo'lsangiz, unda o'zingizni blogingizni yetishingiz mumkin. Bu birinchi yo'li. Bu yerda tajriba va bilim kerak. Bilim va tajriba bo'lishi muhim. İkincisi, turli xil raskopkaviy texnikalarda bloklarni yechish. Bu ham o'zingiz yechasiz bu bloklarni. Raskopkaviy texnikalarda diqqatli va e'tiborli bo'lish kerak har bir aytilgan so'zga. Ya'ni fikr xayol boshqa yoqqa chalg'ib ketishiga ruxsat bermasdan raskopkada boshlovchi, ya'ni o'sha raskopkani olib boradigan insonni har bir so'zini diqqat bilan kuzatib, qadamma-qadam borishingiz kerak bo'ladi. Shunda og'riqli holatlardan chiqib ketasiz. Og'riqli holatlar bu o'zi aslida regressiya holati deb ataladi. Ya'ni siz regressiyaga tushib qolyapsiz. Bu ikinci yo'li. Uchinchi yo'li bloglaringiz kuchli bo'lsa, og'ir bo'lsa, unda maslahatim tabibdan yoki bo'lmasa mutaxassisdan raskopka sessiya olishingizni maslahat beraman. Chunki og'ir bloglar bilan ishlash oson emas. Bu yerda tajribali mutaxassis kerak bo'ladi.